Assalomu alaykum, Mototols kanali obunachilari. Bugun moto kultivatorlarni juda ham arzon narxlarda, sifati zo'r bo'lgan kultivatorlarimizni narx navlari bilan tanishtirib o'tamiz. Videomiz yoqsa, ya'ni layk, подписаться ni bosib, obuna bo'lib qo'ysangiz, bundan ham yaxshi aniq faktlar bilan tanishtirib o'tamiz. Man videoni oxirigacha ko'rsangiz, manzillarimizni ham tushuntirib o'tamiz. Endi bahaybati dizelli motokultivatorlardan narxini boshlaymiz. Hozirda hammani talabiga mos bo'layotgan, ya'ni dizelli motokultivator yo'qmi deyayotganlarga sifati zo'r bo'lgan, ya'ni dizelli motokultivatorimizdan keldi. Bu nima uchun yaxshi? Balonlari Zubr balonlardan qo'yilgan, 12 ga 600, akkumulyatorlari Damas akkumulyatorlardan qo'yilgan, 10 ot kuchlik, faralari ham ko'rsangiz, Gelikni faralariga o'xshaydi deydiku, xuddi shunaqa to'rtburchak farali. Pichog'i 5 qatorlik, mayda katta bo'ladigan, eng qizig'i bu 90 gradusga o'zi buriladigan, sifati zo'r bo'lgan kultivator. Narxlari juda ham arzon chiqadi. Bu kultivatorlarni 11 million, 10,5 million sotganmiz. Hozirgi kunga kelib 9 million 500 mingga bahaybat katta 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz bor. Sifati juda ham мощный chiqadi. Bu oddiy firmalar bilan solishtirmasangiz bo'ladi. Buni korobkalari ham baquvvat chiqqan. Bemalol o'tveradigan жатка, косилка, триммер hozirgi mavsumga bemalol qo'yib ishlasangiz bo'ladi. Korobkalari juda ham baquvvat chiqqan. Narx 9,5 million, 12 ta viloyat bo'yicha bemalol доставка qilib beramiz. Endi ko'pchilik talabiga binoan sifati zo'r bo'lgan arzon narxdagi, ya'ni dizelli kultivatorni ko'rsatamiz. Bu ya'ni Fora 5 ot kuchlik, juda ham ajoyib Vema zavoddan keladigan, ya'ni Fora firmaniki 5 ot kuchligi bo'ladi. Juda ham экономичный, baklari kichkinagina, сорелка lik bo'ladi, ya'ni qizimaydigan to'rt qatorli pichoqlari qo'shib beriladi. Bir yil garantiyalari bor mahsulotimizga. Buni narxini ko'pincha so'rayotganlar uchun 8,5 million Vemalarni sotardik, bilasizlar. Buni narxini 5 million 800 ming so'm qilib beramiz. Original bo'lgan motokultivatorlarni 6,5 million, 7 million sotayotgandik. Hozirgi kunga kelib 5 million 800 mingga dizelni 5 ot kuchli original kultivatorni olasiz. Keyingi kultivator ko'rsatadiganimiz eng mashhur kultivatorlardan biri, ya'ni Yevro balonlari 10 ga 400 bo'ladi, bahaybati, turbo filtrlari bor, qizimaydigan va 180 gradusga buriladigan, balonlarni mayda katta qilsangiz ham bo'ladi. Juda ham enli, агат ga yurishga ham qiynalmaydi. Narxini juda ham arzon narxda qilib beramiz. Bu motokultivatorimiz narxini 3 million 800 ming so'm qilib beramiz. 4,5 million sotardik bu motokultivatorimizni. Hozirgi kunga kelib 3 million 800 ming qilib beramiz. Endi bundan ham yaxshiroq motokultivator qulayroq narxda ko'rsatinglar deganlar uchun 3,5 milliondan sifati zo'r bo'lgan kultivatorimizni ham ko'rsatamiz. 7 ot kuchlik, buni 3 million 900 sotardik. Hozirgi kunga kelib 3,5 million so'm qilib beramiz. Sifatiga bir yil garantiyasi bor. Sifatlari juda ham yaxshi chiqadi. Masalan, 3 millionga ham kultivatorimiz bor. Endi ular oddiysi, ertaga uni sotib olganingizdan keyin muammosi ko'p chiqadi. Ular ham narxi arzon, ham sifati yaxshiroq bo'ladi. Ja qimmat kultivator emas. Komplektda shu to'rt qatorlik frezerlari beriladi. Uch qatorlik emas, arzon bo'lganiga ham to'rt qatorlik beriladi. Endi hammaga o'sha mashhur bo'lgan Aren motokultivatorimizni ko'rsatamiz. Endi bu Arenni o'zi bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Ishlatgandan keyin kalitda заводить bo'ladigan, ya'ni 7 ga 9 deyiladi. Жатка, o'tveradigan hamma narsa taqsangiz bo'ladi. Buni pulliklar, mana pullik taqib bemalol ishlatsangiz ham bo'ladi. Balonlari sifati juda ham мощный, расход kam, sifati zo'r bo'ladi. To'rt qatorli pichoqlari bor. Qizimaydigan motokultivator mana shu bo'ladi. Narxlari juda ham arzon narxda chiqadi. Narxini bor yo'g'i 7 million 200 ming qilib beramiz. O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatlarimiz bor. Mana shunaqa sifati zo'r bo'lgan motokultivatorlarni xarid qilishingiz uchun bemalol telefon raqamlarini qoldiramiz. Mototosga bog'lansangiz bo'ladi. Mana videoni oxirida manzilimizni ko'rsatamiz. Manzilimiz Toshkent shahri, ya'ni Sobir Rahimov metrosidan chiqqaningizda Do'mrobod bozori ko'rinadi. Do'mrobod bozorini ro'parasi Mototos do'konimiz. Telefon raqamlarimiz, ya'ni 99lik 576 37 37, 95lik 816 94 94 telefon raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib, 12 ta viloyatga доставка xizmatini chiqarib olsangiz bo'ladi.